2021 65.800 kilometr yurgan. Assalomu alaykum. 2000 dollar ekan, Damas 1. Mo'ljal 6000 da oxiri, ha? 6000 dan oshiqroq bo'lsa, O'zi ham 6000 dan oshiq ekan akani mo'ljali. Mana bu tayyor kraska yo'q, ha? yo'q, просто qosh saksab chaqachuq bo'lib Himoyalangan. Tirikchilikka 5,5 mingga berilmagan olib sotarlarga. Demak, 5,5 mingga qo'shsanglar beriladi. Telefon raqami 94 650 78 88. Kraska yo'qmi aka? Toza kraskasi. Tutga qo'yib ketaveramizmi aka? Xizmat qiladimi aka hali? Kelajakda yana? Yurishi hammasi zo'r. Narx berdimi aka bozor? Necha pulga? So'mga. Bermadingiz endi. Endi beraverasizmi? 6300 ga yo'q, mashina berilmadi. 400 bo'lsa berasiz. Gapirsa bo'ladi. Hop, nomerlarni ko'rsatib ketaman sizga. Har bir o'tkazmangizdan ushlab qolinadigan komissiya sizga deyarli bilinmaydi. Lekin ular mana shunday pullaringizni mayda-mayda bo'lib yo'qolib ketishiga sababchi bo'lishi mumkin. Tezday ilovasi orqali siz Rossiyadan O'zbekistonga yoki O'zbekistondan Rossiyaga hech qanday komissiyalarsiz pul o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Bugun 9-mart hafta kuniga yakshanba 2025-yil Sergeli mashina bozori Damaslardan videolarimizni boshladik. 12:21 bo'lib soatimiz. Qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Like'lar bosib qo'yinglar, kanalda mehmon bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Biz video rolikni boshladik do'stlar. Endi asosiysi yili narxi bo'ladi. Eng urg'u beradigan joyimiz. Xo'p, 2021 65.800 kilometr yurgan. Gaz, benzin narxini so'rab ketamiz biz. Assalomu alaykum aka. Qancha so'rayapsiz aka? 6300. 6300 o'tib berasiz. Bozor narx berdimi? Yo'q, hali narx qilmadi. 6000 dan kam bormi qilib qo'ysa aka? Yo'q, 6000 dan kam. Baravar berasizmi? Gaplashamiz. Mo'ljal 6000 da oxiri, ha? 6000 dan oshiqroq bo'lsa, O'zi ham 6000 dan oshiq ekan akani mo'ljali. Telefon nomerlarini ko'rsatib ketaman. Kraska yo'qmi? yarim qarish petnos. Bitta joyda yarim qarish petnov ko'rsatiladi oladigan odamga. Tonirovkalar qilib qo'yilgan. Xo'p, telefon raqami 770 20 26 97 bilan telefon qilaverasizlar. Mejigar pultlarigacha sonib qilib qo'yilgan ekan. 6000 ga amalasanglar bo'ladi. O'zi mo'ljal 6000 dan baland ekan. Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Mana rangni ko'raylik. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yili narxini bilsak bo'ladimi? 24. 24. Narxi 7000. 7000 dollar kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi? Bor, Qanchaga? 6700 ga beraman. 6700 ga mashina bermadingiz. Probeg ko'p emasmi bunaqa? 19000 yurgan. Ha, metallari bor. Metan gazgacha bor. Polik, chexol tayyor. Shunda qancha bo'ladi oxir aka? 6700 ga nimadir qo'ysa beraverasiz. Qilgan 6800 ga. Oxirimi? 6700 ga berilmadi, 6800 o'slar oxiri. Kraska yo'q. Yo'q. 24 19000 yurgan. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 97 726 0980. Toshkent shahar do'stlikmi? Xo'p, rahmat aka. Men qiziquvchilar bemalol chiqaverasizlar. Men bu Damas'ni ko'raylik. Aka, bu narxi hech pul aka? Assalomu alaykum. 2000 dollar ekan, Damas 1. Mana telefon raqami bor. 2003 gazi bor.
Narxi 2400 ekan, hozir 2000 dollardagi. 94 lik 212 92 27. Telefon qilaverasizlar. Yigirma 4 25 ekan, egasi yo'q. 2021 142 ming yurgan metan gaz. Hech bo'lagan ekan, 6 ming kami bor. Mana do'stlar 21 boya 6 mingga amalasa bo'ladi dedim, endi bu kami bor ekan. Polik chexol 142 ming probek. Ke bozor narx berdimi? Tirikchilikka 5,5 mingga berilmagan olib sotarlarga. Demak 5,5 mingga qo'shsanglar beriladi. Telefon raqami 94 650 78 88. Kraska yo'qmi aka? Toza kraskasi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yili narxini bilsak bo'ladimi? 22 6,5 ming 2022 6,5 ming kami bor. Probek 100 ming bo'libdi. Kraska yo'q-a? Gazlari bor. gazi bor. Qanchaga bermayapsiz aka bozoring? 5800 ga Olib. berilmayapti. 5900 beraverasizmi? 1000 bo'lsa berib olamiz. Baravar 6 mi? Beraverasiz. Telefon nomerlarini ko'rsatib ketaman do'stlar. 98 lik 363 366 96 34. Mana bu tayyor kraska yo'q-a? Yo'q, просто qosh sachrab chaqa-chuqqa bo'lib ketdi. Himoyalangan. Ha? O'sha bo'lmaslik uchun qo'ydim. Kraska yo'q-a chiqargan? Orqada o'sha beshikda miyat qilasiz o'sha. Miyatina nima degan bagajda. Kraska tegmagan shunga ham, ha? Bosh prinsa? Yo'q, klassik. Ha, mana shu. Mana. Mayli aka, savdoz bersin. Xo'p. 6000 baravar, 22 ming yurgan. Xo'p, 2020-yil. Assalomu alaykum aka. Narxini bilsak bo'ladimi aka? 5800. 5800 kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q. 111 ming probek. Hali narx chiqmagan, so'ramagan. Gazlari bor-ku? Metan gazi. Metan gazi bor. Kraska yo'qmi? Kraskasi yo'q. Toza kraska. Xo'p, 5,5 mingdan o'tib berasizmi aka? So'rab qolsam. Siga yo'lagan. Mo'ljalingiz o'zi 5,5 mi? Bo'lib qolsa 5,5 ming sotasiz. O'xshab qolsa, ha? Akani mo'ljali 5,5 ming, 20 111 ming yurgan, kraska toza. Xo'p. Nomeringizni ko'rsatib ketaveraymi bo'lsa? 97 lik 447 86 68 telefon qilaverasizlar shu nomerga. Metan gaz hamma yoq tayyor ekan. Mayli aka, rahmat. Ko'k sveti bor ekan. Ko'k dedim, nima deysiz? 24-yil. Toza kraska. 55 ming yurib qo'yibdi. 6 ming naqdga. 6600 ekan, narxi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kraska toza. Probegi 55 ming. Nimaga bermadingiz aka? Qanchaga bermadingiz? 6300 ga yo'q, mashina berilmadi. 400 bo'lsa berasiz. Gaplashsa bo'ladi. Hop, nomerlarni ko'rsatib ketaman do'stlar. 99 818 50 54 telefon qilaverasizlar. 6400 ga gaplashsanglar bo'ladi. Damas va yo'q ekanda.
Mana yana shunaqa ko'kidan ko'raylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yili narxini bilsangiz bilan? 23'te oxiri edi. 23 ta oxiri. Endi dekabr. Dekabr. 6000 oldik. Ha, sotib oldingiz. $6000 ga sotib olgan ekan akalarning o'zi. Probegi 42000. Gazlari bor, a? Kraska yo'qmi-ku? Kraskasi sotib olibdi 6000. Vargasini bersin, xo'p. Nima deysizlar? $6000 ga. 2021 toza 87000 yurgan. Assalomu alaykum, Farmang. Narxi nech pul ekan? Oxirini aytaymi taqalganini? Berib yuboradigan narxi. Berib yuboradiganim 6000. 6000 ga. Kraska yo'q. Yo'q, toza mashina. Probeg o'sha 87000. 7000, okey. Ishi yo'q, ha, mashina chiqadi. Mashina hech qanaqa ishi yo'q, aka. Gazlari bor. Gazi bor aka, yuradi. Kraska yo'q, a? Kraskasi yo'q, aka, top-toza. Kraska top-toza. 99lik 173 43 63. Kraska toza, metan gaz 6000 oxiri. Rahmat aka. Bu yoqqa to'g'ridan tushunadi. Salkash. Orada sotilganlarni ham ko'ryapmiz. Ana ham qolib ketibdi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yili narxini bilsangiz. 23-24. Narxi 7000 kami bor. Hech qanaqa kamchiligi yo'q, ishi yo'q. 42000 probeg. Oxiri qanaqa bo'ladi aka sizga? 6700 bo'lsa beraveramiz. 6700 ga mashina beriladi. Metan gazlari bor-a? Mashina haydashga tayyor. Kraska yo'q-a shunaqa? Xo'p. Mana sizlar. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Rahmat aka. 218 ming probeg gaz. Assalomu alaykum. Nech pul ekan aka? 5,5 so'ramdi, 5,5. 5,5 kam bor. Okey. 5500 kami bor. Xo'p, qiziquvchilarga telefon raqami mana bu. Qattasi? 23 50 ming yurgan. Kraska toza, metan gazi bor. Narxi nech pul ekan aka? Narxi nechmi mashinani? Ha, savdo bo'lyapti. Nima? Bitib qolishi mumkin xolos. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka? Yaxshimisiz? Yili narxi qanaqa ekan aka? 2021 5600 bo'lsa beraver. Voy jonim. 21 5600. Yiliga nisbatan eng arzon bugun shu bo'ldi lekin. Hozir kraska qanaqa aka? Oldida bor gazgina. Hop, probegi 103000. Metan gaz. Oldi nimasidami? Burchakdami yo nimasidan? Kraskasi bor, 100 yil ichiga o'tmagan. Ichi o'tmagan. Mana shuni o'ziga sepilgan ekan. Xo'p. Kami bor-a? Yo'q. Yo oxirimi? Kelishamiz. Nech pulga bermayapsiz? 5,5 bo'lsa yili nechim? 21. 5,5 mi mo'ljallingiz? Telefon nomeringiz aka? 97 773 03 96. Mayli aka, savdosini bersin. Shu yerda nimagadir tirnalgan ekan. Darvozaga tegan. Darvozaga. Petnoda. Mayli aka, xo'p. Rahmat. Vispraviglar ko'rmayapsizlar bor-ku. Hop, 2020 173 ming yurgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pul ekan? 5200 so'radi. 5200 kami bor-a? YouTube'ga nomer qo'yib ketaveramizmi aka? Kraska yo'qmi mashinaga? 30% ekan. 82-88. Nech pulga bermadingiz oxir aka buni? 4800 ga.
4800 ga berilmabdi do'stlar. Bitta shu mashina shu. Bo'lmagan joyini uribmanda birdaniga. Qolgan hammasi kurib bitta mashina shu. Bo'ldi shumka dadaki bir uryapman, eshik qilinmagan ekan faqat. Shuni 4900 berasizmi? Beraveramiz. 4900 dollarga. YouTube'ga, ha. Shu nomerlarga chiqaverasizlar. Mayli aka. Xo'p. YouTube kanali aytaymi nomini? Sergeli City deb yozsangiz chiqar ekan. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Narxi 2,5 ming ekan, ha? 94-yil. YouTube'ga qo'yib ketaveramizmi aka? Xizmat qiladimi aka hali? Kelajakda yana? Yurishi hammasi zo'r. Ishlari yaxshi. Narx berdimi aka bozor? Necha pulga? 20 million dedi. So'mga. Bermadingiz endi. Endi beraverasizmi? Mo'ljallingiz qanaqa aka? Oxiri 2000 do'm. Dollarga 2000 dollar oxiri. Gazi bormidi? Benzin yurgan, nima gaz qo'yildi? Probek qanaqa buni? 500. Benzin yemaydi bu. 509 ming probek, 2000 dollar oxiri benzinda yurgan. Gap yo'q ekan. Nechta rasxod? 6ta, 7ta deydi. Probkalarda 8ta, tak o'zi 6ta, 7ta. 6ta, 7ta. Zadni mosona korobkalar ishi yo'q, ha? Yaxshi, yaxshi. Remontdan chiqqan. Xo'p, telefon raqamlari do'stlar 93lik 579 64 65. Rahmat aka, men. Bunaqa Damas ko'rmaganimizga ancha bo'lgan. Biz yoshligimizda liniyada yurar shunaqa Damaslar. 2023 ekan bu. ...2024 18 ming yurgan. Nech pul ekan aka saloni? 7000. 7 ming kami bor. 24 18 ming yurgan. Gazlari ham bormi? Benzinda kraska yo'q-a? Eski toza. Toza. Bozor narx berdimi aka? 6600. Bermadingiz 6600 ga. 6650 ga berasiz. 6700. 6700 bo'lsa beraverasiz. Xo'p, rahmat aka. Telefon raqamlari 90lik 011 01 81. Mayli aka, xo'p. Xo'p do'stlar, qo'ldan kelgancha narx-navolar bilan tanishtirib o'tdik. Kanalga obuna bo'lmasdan tomosha qilayotgan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishamiz, xudo xolasa. Like'lar bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.